Mana Samarqandda Ma'ruba xonim, Mahzuna, yana Dilzoda, Muhayyo xonim va ularning kuchli shogirdlari, o'chizlar ham haqiqatda juda ham bizlarning qahramon yigitlarimiz ham bor. Yorqinjon, Nurullojonlar. Yetamaydi sizlarga bu safar gal demadi, keyinga albatta mana shunaqa spikerlarimiz soni juda ham ko'payadi. Rahmat, sog' bo'linglar. Hozir mana shu joyda bemalol borib ujr qilib, keyin tashqariga chiqib maza qilib bir qondiq. Xursandchiligimdan qarang, mana shu joyda hozir o'zlarini kuchli mehnatlari bilan, bilimlari bilan har bitta insonni qalbiga kira olgan, haqiqatda yosh bo'lishlarga qaramasdan shuncha insonni nima desam bo'ladi, biznesda ya'ni qalb eshigini ochilib, ongini ochib shunda miyasiga sop bo'lgan qizimizni Muhtaram xon, ya'ni siz bugun orzularingizga, ya'ni bu kelajakda mingtalab, ikki mingtalab auditoriyaning eng kuchli treningga aylanaman.